rejalashtirish topishmoqdan boshqa narsa emas. Agar siz bashoratchi bo'lmasangiz, uzoq muddatga mo'ljallangan biznes reja siz uchun fantaziya xolos. Bir qator omillar borki, ular sizga ta'sir etmay qolmaydi. Bozor shartlari, raqobatchilar, iqtisodiy holat va hokazolar. Reja tuzish orqali siz xuddi ba'zi narsalar ustidan nazorat qilishingiz mumkinligini his qilasiz. Lekin aslida siz ular ustidan hukmron emassiz. Shunday ekan, nima uchun biz rejalarni o'zlariga mos bo'lgan nom bilan, ya'ni topishmoqlar deb atamaymiz? O'z biznes rejangizni nomini biznes topishmoq deb o'zgartiring. Moliyaviy rejalaringizni moliyaviy topishmoq deb nomlang. Strategik rejalashtirishni esa strategik topishmoq deb o'zgartiring. Mana bo'ldi. Endi siz ular haqida bunchalik tashvishlanishingizni to'xtatsangiz ham bo'ladi. Ular shunchaki bu stressga arzimaydi. Topishmoqlarni siz reja deb qabul qilib, xavfli nazariyaga qadam qo'yapsiz. Rejalar o'tmish kelajakni boshqarishga imkon yaratadi. Ular sizni egallab olishadi. Biz mana shu yo'ldan ketamiz. Chunki biz mana shu yo'ldan ketishni aytyapmiz. Muammo ham mana shunda. Rejalar improvizatsiya, ya'ni tayyorgarliksiz vaziyatga qarab ish tutish bilan mos kelmaydi. Sizni esa improvizatsiya qilish imkoniyatingiz bo'lishi kerak. Sizda taqdiringizda bor imkoniyatlardan foydalanishga imkoningiz bo'lishi kerak. Ba'zida sizga aytish kerakki, biz yangi yo'nalishdan boryapmiz, chunki bugun bundan ma'no bor. Uzoq muddatli rejalarning muddatini belgilash ham butunlay safsata. Siz ishingizni amalga oshirayotgan vaqtingizda, uni boshlashdan oldingi vaqtga qaraganda ko'proq ma'lumotga ega bo'lasiz. Lekin rejani ishni boshlashdan oldin tuzasiz. Bu esa olamshumul qarorlarni qabul qilish uchun eng yomon vaqtdir. Biz bu bilan kelajak haqida va yo'lingizda uchrashi mumkin bo'lgan to'siqlarni qanday qilib olib tashlash haqida butunlay o'ylamang demoqchi emasmiz. Bu foydali mashg'ulot. Shunchaki bu fikr ustida ko'p bosh qotirib qolmang. 20 varoqli biznes reja tuzib, unga ko'ra ish tutganingizdan ko'ra, undan foydalanmasligingiz natijada esa sizning eski arxivlaringizning bir qavatida qolib ketish ehtimoli yuqoriroqdir. Topishmoqlarni tuzishga vaqt sarflashni bas qiling. Siz bu yilda nima ishlar qilishingizni emas, shu hafta nima qilishingizni hal qiling. Undan keyin esa keyingi nisbatan muhimroq bo'lgan ishingizni aniqlab oling va u bilan shug'ullaning. Ishni bajarishdan biroz oldin qaror qabul qiling, ancha oldin emas. Sharoitga qarab ish qilish oddiy hol. Shunchaki samolyotga o'tiring va uchib keting. Ajoyib ko'ylak, soqol olish uchun krem va tish cho'tkasini o'sha joyga yetib borib, sotib olib olsa ham bo'ladi. Rejalashtirmasdan ish yuritish degan manzara biroz cho'chitishi mumkin, lekin so'qirlarcha rejaga amal qilib, atrofdagi voqelikka qaramaslik yanada ko'proq cho'chitadi. Nima uchun o'sish kerak? Odamlar sizning kompaniyangizning ko'lami qanday deb so'rashni yaxshi ko'rishadi. Bu shunchaki oddiy suhbat. Ular sizdan jiddiy javob kutishmaydi. Raqam qanchalik yuqori bo'lsa, siz shunchalik professional va qudratli tuyulasiz va zo'r taassurot qoldirasiz. Agar sizning kompaniyangizda 100 tadan ortiq xodim bo'lsa, o zo'rku deyishadi. Agar siz kichik kompaniya bo'lsangiz, sizni o bu zo'rku degan javob kutadi. Birinchi jumla xushomad tarzda aytilgan bo'lsa, ikkinchisi esa shunchaki odob yuzasidan. Nima uchun bunday? Biznesning muvaffaqiyati uning ko'lami bilan bog'liqmi? Nima uchun maqsad har doim hukmronlik qilish bo'ladi? Uning bundan tashqari yana qanday jalb etuvchi jihati bor? O'ziga munosib ko'lamni topishning va doim shunday bo'lib qolishning nima yomon tomoni bor?
Nahotki Garvard yoki Oxford haqida, agar ular o'z ko'lamini kengaytirishni boshlab, bir necha ming professorlarni ishga olib, uning ustiga butun dunyo bo'yicha o'z kampuslarini ochishsa, ana unda u buyuk maktab bo'lardi degan fikr kimningdir aqliga kelsa, albatta yo'q. Bu o'quv muassasalarining qimmatini biz boshqa me'yorlar bilan o'lchaymiz. Nima uchun biznesga baho berish boshqacha bo'lishi kerak? Ehtimol sizning kompaniyangiz uchun 5 kishi eng yaxshi miqdor bo'lishi mumkin, yoki 40, yoki 200. Ehtimol siz va sizning kompyuteringiz. Kompaniyangiz bir qancha muddat o'tgandan so'ng qanday ko'lamda bo'lishini mo'ljal qilishning keragi yo'q. Asta-sekin o'sib boring va o'z hissiyotlaringizga quloq solib ish tuting. Ba'zi hollarda zarurati tug'ilgan vaqtda oldin xodimlarni ishga olish ko'pgina kompaniyalar uchun o'limga teng bo'lib qoladi. Shuningdek, kompaniyaning rivojlanishi ko'lamini birdaniga katta miqdorda oshirish ham to'g'ri kelmaydi. Chunki o'zingizga mos o'lchamni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Kichik bu shunchaki o'tish bosqichi emas. Kichik bu o'ziga xos ajoyib belgilash nuqtasi. Siz hech e'tibor berganmisiz? Kichik bizneslar katta bo'lishga intilgan vaqtda katta bizneslar yanada ko'proq rivojlanishga va yana yaxshi natijaga erishishga intiladi. Yagona to'g'ri yo'l mavjud emas. Shuni esda tutingki, qachondir katta biznesga aylanganingizdan so'ng xodimlarni ishdan bo'shatmay, ish ko'lamini qisqartirmay, biznes yuritish tamoyillarini butunlay o'zgartirmay turib, biznesingizni qisqartirishingizning imkoni yo'q. O'zini rejalashtirish sizning maqsadingiz bo'lishi kerak emas. Bu gap faqatgina sizning xodimlaringiz soniga emas, balki boshqa xarajatlar, ijara haqqi, mebel va boshqalarga tegishli. O'sish o'z-o'zicha sodir bo'lmaydi. Bunga siz qaror qabul qilasiz. Biznesingizni o'stirishga harakat qilib, siz o'zingizni zo'riqtirasiz va bosh og'rig'ingizni oshirasiz. Xarajatlar hajmini ko'paytirib, siz boshqarish birmuncha qiyin bo'lgan va kuchli stressga sabab bo'ladigan murakkab biznesni tashkil etishga majbur bo'lasiz. O'zingiz xohlagandek kichikroq biznesga egalik qilishdan uyalmaslik kerak. Barqaror daromadli biznesni boshqarayotgan har kim biznesi kattami yoki kichikmi bundan qat'iy nazar o'zi bilan o'zi faxrlansa arziydi. Mehnatsevarlik. Bizning madaniyatimiz mehnatsevarlik haqidagi fikrlarni rag'batlantiradi. Shuning uchun ham biz tunda ishlovchi odamlar haqida ko'p eshitamiz. Ular o'z navbatida tungi uyg'oqlikni yaxshi deb hisoblashadi va ofisda uxlashadi. O'zini loyiha uchun qurbon qilganlar jasorat medali bilan mukofotlanishi kerak deb hisoblanadi. Hech bir hajmdagi ish o'ta katta bo'lmaydi. Bunday mehnatsevarlik majburiyat emas, balki ahmoqlikdir. Ko'p ishlayapsiz degani biznesingizning kelajagi haqida ko'p qayg'uryapsiz yoki ko'p ish qilyapsiz degani emas. Bu faqatgina shuni anglatadiki, siz ko'p ishlayapsiz. O'zining mehnatga mukkasidan ketganligi oqibatida mehnatsevarlar ko'pincha yechimini topgandan ko'ra ko'proq muammo yaratishadi. Birinchidan, bu tarzda ishlashni uzoq va barqaror davom ettirishning iloji yo'q. Chunki inson organizmi bunga moslashmagan. Inson haddan tashqari o'zini urintirish, o'z imkoniyatidan ortiqcha ishni bajarishga urinish avvalo o'zi uchun jiddiy oqibatlarga olib keladi. Mehnatga mukkasidan ketganlar ko'pincha eng asosiysini e'tibordan chetda qoldirishadi. Ular ko'p vaqt sarflash bilan muammoni hal qilishga urinishadi. Ular intellektual dangasalikning o'rnini qo'pol kuch bilan qoplashga urinishadi. Bu shunchaki tushunarsiz qaror. Mehnatga mukkasidan ketganlar hattoki krizisni keltirib chiqarishadi. Ular yanada ko'proq foyda keltirishga urinishmaydi, chunki ular aslida ham belgilanganidan ortiq ishlashni yaxshi ko'rishadi. Ular o'zlarini qahramonlardek his qilishni yaxshi ko'rishadi. Ular shunchaki keyin ko'p ishlashni boshlashlari uchun muammo yaratishadi. Ko'pincha o'zlari anglamagan holda. Ofisda juda kechgacha
qola olmaganlar esa bu mehnatsevarlar dastidan o'zlarini shunchaki nomigagina belgilangan vaqtini ishlab berayotgandek his qilishadi. Bu esa jamoaning ruhini tushirib yuboradi. Bir qator xodimlarda aybdorlik hissi paydo bo'ladi. Ish vaqtidan tashqari ishlayotgan xodimlar oldida xuddi orqa stulda o'tiruvchidek ishki munosabatda bo'lishlariga sabab bo'ladi. Hattoki bu vaqtda o'sha mehnatsevarlarning kompaniyaga arzirli foydasi tegmayotgan bo'lsa-da. Agar siz shug'ullanayotgan har qanday ishda mehnat qilish bilangina biror natijaga erishish mumkin bo'lsa, u holda sizning bahoyingiz va mulohaza yuritishingizni baralla maqtash qiyin. Sizning qaror qabul qilish jarayonidagi bahoyingiz ham oxir-oqibat yo'q bo'lib ketadi. Siz nimalar zo'r berib ishlashga arziydi-yu, nimalar arzimasligini hal qila olishga qodir bo'lmay qolasiz va hammasi charchoq va organizmingizning holdan toyishi bilan yakunlanadi. Hech kim rosa charchagan holida to'g'ri va muhim bo'lgan qarorlarni qabul qila olmaydi. Aslida mehnatga mukkasidan ketganlar ishni boshqalardan ko'ra juda ko'p qila olishmaydi. Ular o'zlarini boshqalardan ko'ra afzalroq deb hisoblashsa-da, lekin bu shuni anglatadiki, ular keyingi vazifaga o'tish o'rniga faqat ishning arzimagan detallariga sayqal berish uchun ko'p vaqt sarflashadi. Mehnatga mukkasidan ketganlar qahramonlar emas. Ular vaqtni asrashmaydi, balki isrof qilishadi. Haqiqiy qahramon allaqachon uyda, u o'z ishini tez tugatish yo'lini topgan. Tadbirkorlar haqida. Keling, tadbirkor atamasini ishlatishni to'xtatamiz. U ancha eskirdi va hozirda ma'lum bir yuklovdek ma'no beradi. O'z biznesini yo'lga qo'yish haqidagi fikr nafaqat o'zini tadbirkorman deb hisoblovchi noyob toifadagi kishilarni, balki har kimni ham ruhlantirib yuboradi. O'zining xususiy biznesini boshlayotgan yangi tabaqadagilar, yuqoridagilar toifasiga kirmaydi. Ular hali daromad olishmagan va o'zlarini hech qachon tadbirkor deb o'ylashmagan. Ularning ko'pchiligi o'zlarini hatto biznes egasi deb hisoblashmaydi. Ular shunchaki o'zlarining yaxshi ko'rgan ishlari bilan shug'ullanishadi. O'zlarining qoidalariga ko'ra yashashadi va buning evaziga pul olishadi. Shuning uchun keling bu so'zni biror soddaroq ma'no anglatadiganiga almashtiramiz. Keling bunday odamlarni tadbirkorlar deb emas, endi ish boshlaganlar deb ataylik. Har bir yangi biznes tashkil etayotganlar endi ish boshlaganlardir. Sizda zamonaviy kostyum, portfel yoki odatdagidan ko'ra kattaroq tavakkal qilishda qiziquvchanlik bo'lishi shart emas. Boshlash uchun sizga faqatgina g'oya, biroz dadillik va ozgina qunt kerak. Ishga kirishing, hayotda o'zingizdan iz qoldiring. Ishni oliy darajada yaxshi bajarish uchun shunchaki qandaydir muhim ishni bajarayotganingizga ishonishingiz kerak. Siz hayotda o'zingizdan muhim iz qoldirayotganingizga, biror muhim narsaning bir qismi ekanligingizga ishonishingiz kerak. Bu degani siz biror olamshumul ishni qilishingiz, saraton kasalligiga qarshi davo topishingiz kerak degani emas. Bu faqatgina o'zingizni zo'r berib bajarayotgan ishingizning ahamiyatini his qilishingiz kerak degani. Siz mijozlaringiz sizga bu narsa mening hayotimni yanada yaxshiladi deyishlarini xohlaysiz. Odamlar sizning boshlagan ishingiz bilan shug'ullanishini to'xtatib qo'yganingizni sezishlarini xohlaysiz. Shuningdek shug'ullanayotgan ishingizni qancha muddat davom ettirishingizni his qilishingiz kerak. Siz uni abadiy davom ettirmoqchi emassiz. Bu ish sizning butun hayotingiz. Siz shunchaki boshqalarga o'xshab yana biror ish qilmoqchimisiz? Yoki ishingizdagi mavjud tartibni butunlay qaytadan qilib chiqmoqchimisiz? Siz qilayotgan barcha narsalar bu sizning merosingiz, qoldirayotgan izingizdir. Bir joyda biror narsani kutib o'tirmang. Bo'lmasa boshqalar siz kutayotgan o'zgarishni amalga oshirishadi. Hayotda yanada yaxshilash uchun katta jamoa kerak emas. Gazetada beriladigan e'lonlar an'anaviy biznesini yo'qqa chiqaradi. Kompaniya bir necha 10 kishidan iborat xodimlari bilan 10 million dollar daromad oladi. Hozirgi kunda bu kompaniya internetdagi eng mashhur saytlardan biriga egalik qiladi.
Boshqa bir loyiha The Druge Report internet tarmog'idagi oddiy sahifa bo'lib, u bilan jurnalist Matt Drudge shug'ullanadi va o'zi tahrir qiladi. U butun yangiliklar sanoatiga katta ta'sir ko'rsatadi. Teleprodyuserlar, radiodagi talk-show boshlovchilari, gazeta muxbirlari undagi yangi voqea manbasi sifatida foydalanishadi. Agar siz biror ish qilmoqchi bo'lsangiz, barcha diqqatingizni bu ish qanday ahamiyatga egaligiga qarating. Bu yigitlar ham katta bizneslardan kelishmagan. Ular yo'q joydan biznesga kirib kelishdi va asrlar davomida mavjud bo'lgan eski modellarni yo'qqa chiqardi. Siz ham o'zingizning sohangizda mana shunday qila olishingiz mumkin. Qayeringiz qichishsa, o'sha yeringizni qashlang. Eng yaxshi mahsulot va xizmatni yaratishning eng oson va oddiy usuli bu siz o'zingiz foydalanishni xohlagan narsani yarating. Bu esa sizga haqiqatdan ham yaqin bo'lgan muammolarni hal etishga yordam beradi va siz qilayotgan ish qay darajada qimmatga ega yoki yo'qligini darhol tushunasiz. Biz 37 signalsda o'z biznesimizni yuritish uchun zarur bo'lgan mahsulotlarni yaratamiz. Masalan, bizga kim bilan muloqot qilayotganimiz, gap nima haqida ketayotganini kuzatish va kerak bo'lganda mijoz qayta bog'lanishini o'rganishning zarurati bo'ldi. Shu sabab biz HireRise bizning kontakt menejerimizni yaratdik. Bizga fokus jamoalar, marketing tadqiqotlari va vositachilarning keragi bo'lmaydi. Boshqacha qilib aytganda, biz o'zimizning qichishgan joyimizni qashladik. Biror mahsulot yoki xizmat yaratish jarayonida har kuni siz yuzlab mayda qarorlar qabul qilishingizga to'g'ri keladi. Boshqalarning muammolarini hal etishda siz xuddi doim qorong'uda ketayotgandek bo'lasiz. O'zingizning muammoingiz ustida ishlaganingizda esa yorug'likni ko'rasiz. Chunki siz qaysi javob to'g'ri ekanligini yaxshi bilasiz. Kashfiyotchi Jim Dyson o'z muammosini hal etdi. Uyni tozalayotib, u qopchiqli changyutgichning so'rib olish kuchining doimiy ravishda kamayib borishini sezdi. Changyutgich changlarni so'rib borishi bilan undagi qopcha ham to'lib borib, havoni o'tkazishga xalaqit beradi. Bu birovning tasavvuridagi muammo emas. Uning o'zi duch kelgan muammo edi. U buni hal etishga qaror qildi va bir qancha vaqtdan so'ng dunyodagi birinchi uyurma changyutgichni o'ylab topdi. Boston Symphonic Orchestra'da baraban chaluvchi Vic Firth yanayam mukammal bo'lgan baraban tayoqchalarini yaratish g'oyasini taklif qildi. Sotuvda bo'lgan tayoqchalar uni qoniqtirmagani uchun u o'z uyining podvalida ularni yasashni va keyinchalik sotishni boshladi. Bir kuni u tayyor tayoqchalar bog'lamini polga tushirib yubordi va tayoqchalar polga tushganda ularning har biridan butunlay har xil ovoz chiqqanini eshitib qoldi. Shu vaqtdan boshlab u tayoqchalarni bir-biriga moslab tera boshladi. Ularni namlik darajasi, og'irligi, pishiqligi va ovoz chiqarishiga qarab bir-biriga moslab ajratdi. Natijada esa uning mahsuloti mukammal juftlik paydo bo'ldi. Bugungi kunda uning kompaniyasi kuniga 85 mingga yaqin bo'lgan baraban tayoqchalarini ishlab chiqarmoqda va bozorda 60%dan yuqori darajada egallagan. Yengil atletiklarning murabbiysi Bill Bowerman o'z jamoasidagilarga mukammal yugurish krossovkalari kerak deb hisobladi. U o'zining ustaxonasiga borib, oilasiga tegishli vafli pechiga kauchukni soldi. Shu tariqa Nike firmasining mashhur vaflili tagligi paydo bo'ldi. Bu odamlar o'zlarining qichishgan joylarini qashlashdi. Ya'ni ular o'zlari uchun zarur bo'lgan ishni bajarishdi va xuddi o'zlariga o'xshab, aynan shu narsaga zarurati bor bo'lgan odamlardan iborat katta auditoriyani ochishdi. Siz ham shunday qiling. Siz bevosita o'zingizga kerak bo'lgan narsani yaratish bilan siz bu yaratilgan narsaning sifatini tez baholay olasiz va bunda sizga boshqa birovning yordami kerak bo'lmaydi. Mary Kay Cosmetics'ning asoschisi Mary Kay o'zining kosmetikasi qanchalik yaxshi ekanligini biladi. Chunki u o'zini aynan shundan foydalangan. Qachondir u mahalliy kosmetologga borardi.
U kosmetolog uy sharoitida kosmetik vosita tayyorlab, mijozlariga, tanishlari va do'stlariga sotardi. Kosmetolog hayotdan ko'z yumganida Mary Kay uning oilasidan bu vositani tayyorlanish formulasini sotib oldi. Unga bu mahsulot qanchalik yaxshi ekanini tushunish uchun hech qanday fokus jamoa yoki tadqiqot kerak bo'lmadi. U shunchaki o'z terisiga qarasa kifoya edi. Eng yaxshisi o'z shaxsiy muammoingizni hal qiling. Bu sizga qilayotgan ishingizni yaxshi ko'rishingizga yordam beradi. Siz bevosita o'z muammoingiz va uni hal qilish qanchalik ahamiyatga egaligini bilasiz. Bu betakror bilim. Oxir-oqibat natijaga erishish uchun eng ijobiy hisobda bir necha yil ishlashingizga to'g'ri keladi. Ehtimol balki butun umr. Va sizni haqiqatdan qiziqtirayotgan narsa bilan shug'ullanish yomon bo'lmaydi. Nimadir qilishni boshlang. Har birimizning yaratish g'oyasi menda bor edi. Agar men bu g'oyani ustida ishlaganimda, hozir milliarder bo'lgan edim. Deydigan do'stimiz bor bo'lsa kerak. Agar bu alaqsirab aytilgan gap bo'lmasa, bunday fikrlash achinarli ko'rinadi. Va bu g'oyani yaratish muallifligi bilan bevosita g'oyani yaratilish o'rtasida umumiy jihat yo'q. Sizning nimani o'ylashingiz, gapirayotganingiz yoki nimani rejalashtirayotganingiz emas, balki faqatgina nima qilayotganingiz ahamiyatga ega. Sizning g'oyangiz haqiqatdan ahamiyatga ega deb hisoblaysizmi? Unda siz uchun sochishga harakat qilib ko'ring. Va buning uchun qancha mablag' o'rganligingizni ko'ring. Shubhasiz unchalik ko'p emas. Ishoning, sizda paydo bo'lgan shaxsiy g'oyangiz deyarli hammada ham paydo bo'lgan. Agar siz biror narsa qilishga urinmasangiz, g'oya g'oyaligicha qolib ketaveradi. Stanley Kubrick bir kuni endi ish boshlagan shuhratparast rejissyorga shunday maslahat beradi. Kamerani va biroz tasmani oling-da, qanday bo'lsa ham biror filmni suratga olishni boshlang. Kubrick bilardi. Inson qaysidir sohada yangi ish boshlagan vaqtda o'qilish kerak bo'lgan eng muhim narsa bu shunchaki nimanidir yaratishni boshlash. Eng muhim vazifa bu boshlash. Shunday ekan siz ham kamerani oling-da, yozuv tugmasini bosing va suratga olishni boshlang. G'oyalar har doim to'lib toshib yotibdi va ular juda arzon turadi. Aslida boshlang'ich g'oya biznesning shu qadar bir kichik qismiki, hatto uni hisobga olmasa ham bo'ladi. Asosiy masala siz uni qay darajada yaxshi amalga oshira olishingizdadir. Vaqtning yo'qligi bu bahona. Bunga mening vaqtim yo'q. Bu odamlar ishlatadigan eng ko'p bahonalardan biridir. Ular bajonidil yangi kompaniya tuzishlari, yangi asbobni o'rganishlari, kashfiyotini sotishlari, kitob yozishlari yoki yana shunga o'xshash bir qancha ishlarni qilishlari mumkinligini, lekin buning uchun bir sutkadagi soatlar ularga yetmayotganligini bahona qilishadi. Bas qiling. Agar siz vaqtingizni to'g'ri sarflasangiz va har doim yetarli bo'ladi. Va buning uchun o'zingizning doimiy ishingizdan ketishingiz kerak deb o'ylamang. O'z loyihangiz ustida kechki vaqtlarda ishlashni boshlang. Televizor ko'rish yoki shunga o'xshash ishlardan o'zingizni torting va o'z g'oyalaringiz ustida ishlang. Kechqurun soat 10 da uxlashning o'rniga 11 da uxlashga yoting. Bu yerda gap kechalari uxlamay ishlash yoki kuniga 16 soat ishlash haqida ketmayapti. Bor yo'g'i haftasiga bir necha soat qo'shimcha vaqtingizni ajratsangiz kifoya. Ishingizni to'xtab turgan nuqtasidan siljitish uchun shuning o'zi yetarli bo'ladi. Siz shu ishni qilganingizdagina sizning bu qiziqishlaringiz va ilhomlanishingiz haqiqiymi yoki o'tkinchimi, bir holatmi, shuni tushunib olasiz. Agar kutish o'zini oqlamasa, siz shunchaki har kuni oldingidek o'z ishingizga borishni va doimiy ishingiz bilan shug'ullanishni davom ettiraverasiz. Siz hech qanday xavfli tavakkalga qo'l urmaysiz. Va birozgina vaqtingizdan tashqari hech narsa yo'qotmaysiz. Demak, hech narsa haqida afsuslanmasa ham bo'ladi. Agar siz biror narsani haqiqatdan ham qilishni xohlasangiz, siz boshqa majburiyatlaringizga qaramasdan bunga albatta vaqt topasiz.
Haqiqat shundaki, ko'pchilik odamlar butun vujudini qamrab olgan bu xohishni sezishmaydi. Shuning uchun ular buni vaqtining yo'qligi bilan oqlab qo'ya qolishadi. O'zingizni bu olqishlar qarmog'iga tushib qolishingizga yo'l qo'ymang. O'z maqsadingizga yetish va orzularingizning amalga oshishi mas'uliyati butunlay o'zingizga bog'liq. Bundan tashqari, eng qulay vaqt hech qachon kelmaydi. Siz har doim yo juda yosh bo'lasiz, yo juda qari, yo juda band, yo juda toliqqan, yoki yana biror narsa. Agar siz doimo eng qulay vaqtni tanlash borasida tashvish qilsangiz, u hech qachon kelmaydi.